It's like there's not enough hours in the day. Completely knackered. I'm constantly working. Gimnastika zali yopilganda ana ishimni yo'qotdim deb o'ylagandim. Aksincha, ishi 2 baravar ko'paydi. Ishimda haftasiga 30 mashg'ulot o'tkazardim. Hozir esa haftasiga 50-60 taga to'g'ri kelyapti. Uyida qolib ana sermahsul bo'lishi uchun unga bosim kuchaydi. Avstraliya, AQSh va Xorvatiyadan mijozlar chiqdi. Ular bilan FaceTime orqali mashg'ulotlar o'tkazyapman. Mening ishim ko'paygandan ko'paydi. Instagramga ko'p post qo'yadigan bo'ldim. Instagramdagi jonli mashg'ulotlarim ko'paydi. O'quv darslar qo'ydim. Bu esa mijozlarim sonini ko'paytirdi. Natijada super band bo'lib qoldim. Ishxonamda ishimni tugatib uyga kelardim va dam olardim. Hozir esa dam olishga umuman vaqtim yo'q. Musiqachi Dave'ning daromadi jonli ijrodan edi. Ammo endi u mustaqil musiqachi sifatida tanildi. So my work days probably endi kuniga 16 soatlab ishlaydigan bo'ldim. Bu mening maxfiy qurolim. Jonli ijrodan tushadigan daromadlarimni yo'qotib, puldan qiynalib qoldim va endi oldingi ishimni uydan qiladigan bo'ldim. Hozir onlayn ovoz yozish studiyasini yurityapman. Karantin tufayli disklarni ham Dave'ning o'zi tarqatishga to'g'ri kelyapti. Odamlar eshigiga musiqa yetkazib, ba'zan o'zimni COVID qorbobo his qilaman. Disk tarqatish ancha vaqtni oladi. Har kuni kamida 2 soat musiqa tarqatish uchun velosipedda yo'l bosaman. Rasmiyatchilik va dizayn ishlarini oxirga yetkazganimda butkul holdan toygan bo'laman. Avval 10-12 soat ishlardim. Hozir esa 14 soat. Bilmayman, bu ahvolda qancha ishlay olaman. Karantin meni o'ta mehnatkash qilib yubordi. Ishim va boshqa narsalarda mavhumlik shunchalik ko'pligidan 10 marta ko'p ishlashimga to'g'ri kelyapti. Men oxirgi kuchim bilan ishlayotgandekman. Tushlik qilmoqchi emasman, chunki ishimni o'rtasida to'xtatib qo'ygim yo'q. Bir vaqtning o'zida ham ishlash va hordiq chiqarish, hamda ikkisini bir-biridan ajratish mushkul. Dam olishga vaqt topolyaptilarmi? So, if I get 30 minutes, yarim soat bo'sh vaqt topsam, kitob o'qiyman. Hozir kunlik piyoda yurishim bilan bandman. Ozgina badan tarbiya ham chalg'ishga yordam beradi. Bu kunlik hayotimdagi kichik nur men uchun.